سلام بر بیوزوز به کرساتون رو باشیم. زنگلیکلر برمین پروین فیض. قزاقستان جمهور رئیسی اکسل حکومت نمایش اشتراکچلرنی ترورچلر دیب اتر اکن اولرگه قرش آگاهلانتریش اوت آچشگه فرمان برگن. این پیتا او مملکتا ترتیب اورنتیلگنینی هم ایتموقته. طالبان حاکمیت آسته حیات، اول سیاست کیین اقتصاد مه، تزم شریعت قانونلرنی عملگه تطبیق قلایاتکن بر پیتا، قهرتان قشتا مردم دوچ کلیاتکن معمالر. O'zbekiston madaniyat vazirining xodimlariga ish payti do'ppi kiyishni aytgani nima uchun bahslarga sabab bo'ldi? O'zbekning do'ppisi o'zi bugun nimani anglatadi? Kim odamga yarashib turadi? Qanaqadir o'zbekligini bir ifodalab turadigan bir nima deymiz, belgi deymizmi, ramz deymizmi? Qozog'iston jumhur raisi hukumatga qarshi namoyishlar manzarasida xavfsizlik kuchlariga ogohlantirish o'q ochishga buyruq berganligini aytgan. Odatda vaziyat barqaror bo'lib kelgan Qozog'iston aholisining aksari qismi musulmonlar va mamlakatda katta sonda rus ozchiligi ham istiqomat qiladi. Mamlakat jahon naft zaxiralari 3%ga ega. Bir necha kun davom etgan noroziliklar panshanba kuni yirik shar Olmaotada zo'ravonliklarga aylanib ketdi. Rasmiyga ko'ra 26 inson halok bo'lgan. 3000 dan ortiq kishi hibsga olingan. Bugun Jumhur rais Qosim Jomart Toqayev millatga murojaat qilib, tartib qayta tiklanganini aytdi. U shuningdek Rossiya jumhur raisiga o'z ta'biricha zudlik bilan javob qaytarib yordam bergani uchun minnatdorchilik bildirdi. Mamlakatga Rossiya boshchiligidagi jami xavfsizlik shartnomasi tashkilotining harbiylari yetib kelgandi. Jumhur rais ba'zi mintaqalarda internet xizmati ham qayta tiklanganini aytgan. Bu Kremlinga ittifoqchi bo'lgan yakka hokim tizimlariga qarshi 3-chi usyondir. Ukrainada 8 yil avval va Belarusda 2 yil avval bu kabi hodisalar kuzatilgandi. BBC xabar nigori Abduljalil Abdurrasulovning Olmaotadan guzorishi. Ommaviy norozilikdan so'nggi manzara. Namoyishchilar va polis o'rtasidagi to'qnashuvlar Olmaotaning eng gavjum maydonini urush sahnasiga aylantirdi. Yoqilg'i narxlarining ko'tarilishi turtki bergan noroziliklar ildizi idora fasodga botgan yakka hokimlik tuzumiga borib taqaladi. Olomonni tarqatib yuborish uchun polis kuchlariga harbiylar ham qo'shilishdi. Tun davomida noroziliklarni bostirish uchun qalbaki bami dastalar, rabr o'qlar va xabar berilishicha hatto haqiqiy qurollar ishga solingan. Zo'ravonliklarga javoban Qozog'iston rasmiylari Rossiya yetakchiligidagi mintaqaviy xavfsizlik tashkilotiga murojaat qilib, harbiy yordam so'rashdi. Qozog'iston jamhur raisiga ko'ra, mamlakat tashqaridan tajovuz xavfiga yuz tutmoqda. Bu terrorchi guruhlar xorijdan va xorijda tayyorgarlikdan o'tishgan. Ularning Qozog'istonga hujumi tashqaridan tajovuz sifatida ko'rilishi mumkin va kerak. Namoyishchilar esa ular tinch yo'lda norozilik bildirganlarini aytishadi va rasmiylarni zo'ravonliklarni keltirib chiqarishda ayblamoqdalar. Jumhur rais bu bezori qotillar bilan urush dedi. Bizni qotil, terrorchi deya atadi. Biz hech qaysi emasmiz. Biz tinch namoyishda ishtirok etdik. Jumhur rais shunday deb aytganda men juda xafa bo'ldim. Qozog'istondagi hodisalar hozirda kengroq mintaqaviy inqirozga aylanmoqda. Rossiyadan tinchlikni saqlovchi kuchlar yetib keldi. Jumhur rais mamlakatda qonuniy tartib deyarli qayta tiklanganini aytar ekan, namoyishlarni keltirib chiqargan omma noroziligi saqlanib qoladigan ko'rinadi. Tolibon talqinidagi shariat qonunlarining Afg'oniston bo'ylab tatbiq etilayotganining yana bir misoli sifatida do'konlardagi monkanlarning boshlarini olib tashlash ko'rsatmasi berilgani haqida xabarlar kelmoqda. Ayni vaqtda mamlakatda qish kechmoqda va aholining vaziyati o'ta og'irlashgani kuzatilmoqda. Yoqilg'i, boshpano va oziq taom yetishmasligi kabi muammolarga e'tibor berilishi kerakligi haqida ogohlar yangramoqda. Do'konlardagi manekenlarning boshlari olinayotgani tushirilgan tasvirlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi va keng bahslarni keltirib chiqardi.
Tolibon hukumati tomonidan bu borada rasmiy buyruq chiqarilganmi yoki yo'qligi hozircha tasdiqlanmagan. Ammo Hirot viloyatining Amr Ma'ruf va Nahiy az Munkar idorasi rahbari Aziz Rahmon bunday ko'rsatma chiqarilganligini tasdiqladi. Ayni vaqtda bu mamlakat bo'ylabmi yoki so'z faqat Hirot viloyati haqida ketmoqdami? Açıklamagan. Hamma do'kondorlarga do'konlari ichida bo'lgan manekenlarning boshlarini olib tashlash kerakligi ma'lum qilingan. Ular haykal shaklida bo'lmasligi kerak. Tanalarining boshqa qismlari bilan muammomiz yo'q, ammo kiyim bilan yopilgan bo'lishi kerak. Bu amal munkarning oldini oladi va ular uchun ham, millat uchun ham, biz uchun ham xayrli ish. Xayrast, ba millatim ham xayrast, ba mam xayrast. Bashir Ahmad ne mashaqqat bilan sotib olgan manekenlarning boshini o'zi istamagan holda olib tashlashga majbur bo'lgan do'kondorlardan biri. Amr Ma'ruf va Nahiy az Munkar idorasining ko'rsatmasi asosida manekenlarning boshlarini chopib tashlashga majbur bo'ldik. Har bir manekenni 5000 afg'oniga olgandim. Do'konda maneken bo'lmasligi uchun kiyim-kechaklarni qanday qilib namoyish qilmay sota olamiz? Har qanday yangi hukumat qudratga kelgandan so'ng o'z siyosatini tatbiq qilishi kutilgan jarayon. Toliblar ham Afg'onistonda qudratni egallab olganlaridan beri mutassil ravishda o'z chora va tadbirlarini e'lon qilib kelishmoqda. Ammo mamlakatga qish kelib, xalqaro tashkilotlar ogohlantirgani kabi aholining vaziyati o'ta og'irlashgani kuzatilmoqda. Ayniqsa qishloq yerlarida odamlar yoqilg'isiz, o'ta sovuq sharoitlarda kun kechirishyapti. Millionlab inson va yosh bola oziq-ovqat yetishmasligidan azob chekishmoqda. Mamlakatda bu kabi zudlik bilan e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan dolzarb muammolar manzarasida Tolibon hukumatining soqollar uzunligini tekshirish yoki manekenlar kabi juz'iy masalalarga nazarini qaratayotgani tanqidlarga tutilmoqda. 15 avgustdan keyin toliblar Afg'oniston xalqiga qanchalik tinchlik va osoyishtalik keltiramiz degan va'dalarni bergan bo'lsa ham, Afg'oniston xalqini o'sha vaziyati yomon tomonga ketyapti. Mutasabona shu hozirgacha toliblar hukumati qanchalik e'tiroz bo'lgan bo'lsa ham, bular hammasini rad qilib kelyapti. Go'yoki Kobulni ko'chalarida yoki Afg'onistonda uzoq bir qishloqda insonlar ochlikdan farzandini sotayotganligini rad etib kelmoqda. Bular hammasi ko'rsatadiki, toliblar hech qachon bergan va'dalarida ham turmaydi va Afg'onistonda osoyishtalik tomonga ham olib bormaydi. Va shuning uchun biz umuman tashqarida yashayotgan xalq, Afg'onistonda yashayotgan xalqlardan xavotirdamiz va ularning kelajagidan xavotirdamiz. Va men umid qilamanki, toliblar o'sha bergan va'dalarni amalga oshirsa va Afg'onistonni bugungi vaziyatdan olib chiqsa. Tolibon rasmiylari mamlakat aholisi yuz tutayotgan muammolar avvalgi hukumat davridan beri mavjudligi va vaziyatning yomonlashganiga sabab xalqaro hamjamiyat tomonidan yordam moliyalarining to'xtatib qo'yilgani deya aytishadi. Siz Londonda BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Japon Amerika qo'shinlarini mamlakatda saqlash uchun moliyaviy to'lovlarni oshiradi. Kelgusi 5 yil ichida mamlakat har yili 1.8 milliard dollar to'laydi. Bu harakat Chin va Shimoliy Koreya xavfsizligi bo'yicha xavotirlar ortayotgan bir manzarada kuzatilmoqda. Meksiko rasmiylariga ko'ra, iyolat hokimi idorasi yaqinidagi bir motardan 10 ta jasad topilgan. Zakatkos hokimiga ko'ra, motar iyolat poytaxtining asosiy maydonida to'xtatilgan. Hodisa bo'yicha 2 gumondor hibsga olingan. Meksikoning bu mintaqasida muxaddira modda savdosi bilan shug'ullanganlar orasidagi zo'ravonlik kuchaygan. Lancet tibbiyot mujallasida chop etilgan tadqiqotga ko'ra, asr o'rtalariga kelib butun dunyo bo'ylab demensiya, ya'ni aql zavoli bilan kasallangan odamlar soni qariyb 3 barobar ko'payishi mumkin. Unda aytilishicha, kasallikning asosiy omili yoshi katta bo'lgan keksalar sonining o'sishi, shuningdek, semirish, chekish va qand kasalligidir.
اوتکان های اوزبیکستان مدنیت وزیر آزادبیک نظربیکوف قول آسودگی خادملر ایش وقت دوپی کیب یورشن ایلان کلگن. او ایجاد کارلر وطن فدایلره کنگلیکلن بو تشبس که قشلشگه چکرگن. زموت مای اوش بو خبر اجتماعی ترمق و مطبوعات اکس صدا بیره باشلگن. بی بی سی خبرنگاره اواز صاحرف مذکور موضودگی بحث منازلالر و آدملر فکرگه قلاق تدگن. Президент конституциявий ислоҳотларни таклиф қилаётган бир пайтда қандайдир бир артистнинг допи ҳақидаги фикрларини муҳокама қилиб, вақтимиз ва кучимизни бекорга сарфлаб юрибмиз. Ёки допи миллий бош киимимиз, уни доим киб юришимиз керак. Бугун допи ижтимоий тармоқда ана шундай фикрлар билдирилишига сабаб бўлаётган кун мавзусига айланган. Ҳаммаси маданият вазири Озодбек Назарбековнинг ташаббуси ортидан бошланган. Va ushbu imkoniyatdan foydalanib biz madaniyat vazirligi xodimlari ish faoliyatimiz davomida doppi kiyishni bugundan boshlab rejalashtirdik. Vazir Nazarbekov ijodkorlar, vatan fidoiylari, ko'ngillilarni bu tashabbusga qo'shilishga chaqirgan. Zum o'tmay bu xabar ijtimoiy tarmoq va matbuotda aks sado bera boshlagan. Tarmoq foydalanuvchilarining Nazarbekov tashabbusiga nisbatan munosabatiga nazar tashlashdan avval BBC suhbatlashgan insonlarning fikrlarini eshitsak. Juda yaxshi bu chaqiriq. O'sha Ozodbek Nazarbekov chaqiriq. Chunki Doppi baribir bizning milliy ustuvorlarimizdan biri hisoblanadi. Kim odamga yarashib turadi. Qanaqadir o'zbekligini bir ifodalab turadigan bir nima deymiz, belgi deymizmi, ramz deymizmi, muhit yaxshi bo'ladi. Ayniqsa yoshlarga mana tarbiyasini yaxshilashda, nima qilishda bu yaxshi bo'lardi. O'zingiz mana shunda hozirgiday doimiy doppi kiyib yurasiz? Albatta. Albatta. Endi bilmadim, bu bizning o'zimizning milliy kiyim. Men uchun to'g'ri bo'ladi deb hisoblayman. Milliylik yo'qolmasligi uchun doppi kiyish yaxshi. Bir tomondan, din tomonidan ham yaxshi. Soqol qo'yib doppi kiyishsa, masalan, hozir institutlarda qo'yishmayapti soqol qo'yib. Sen nimaga soqol qo'yib kelyapsan? Nima uchun deyapti? Doppi kiyishlarga ham masalan ruxsat mumkin emas. Mumkin, lekin soqolga mumkin emas. O'zingiz hech doppi kiyib yurgansizmi hayotda? Kiyib yurganman. Qishloqda masalan, endi shaharda pichi Ana qishloqdan masalan polni doppida yuramiz. Shaharda nima to'sqinlik qiladi doppida? Endi hozir o'qishga kelamiz, boshlanamiz. Endi bu ko'zga ko'rinamiz deb odam qo'rqadi hamda bir tomondan. Endi urf-odatimiz olib chiqqan yaxshi-ku. Madaniyat vaziri chiqarmasa kim chiqarish kerak, yaxshi? Menga yoqdi. O'zingiz ham kiyib yurish qanaqadir fikri paydo bo'ldimi bu undoqdan keyin? Endi bizga ayollarga emas, erkaklarga xos. Yaxshilik urf-odatimiz saqlanib qoladi-da. Darhaqiqat ijtimoiy tarmoqda ham ko'plab o'zbekistonliklar doppi kiyish tashabbusini olqishlagan. Ular milliy urf-odatning bir qismi bo'lmish doppi kiyish an'anasi qaytadan jonlanayotganidan xursand ekanliklarini bildirganlar. Qisqa vaqt ichida bu chaqiriqqa qo'shilganlar ko'rina boshlagan. Ammo vazirning chaqirig'i sezilarli tanqidlarga ham yuz tutgan. Ayrim tanqidchilar Madaniyat vazirligi xodimlarining endilikda doppi kiyib yurishi inson huquqlariga zid holatda majburiy tus olib ketishi ehtimolidan xavotir bildirganlar. Vazirlik mas'ullariga xarob holda qolayotgan yoki buzib tashlanayotgan madaniy meros obidalariga e'tibor qaratish bo'yicha ham chaqiriq qilishni maslahat berganlar topilgan. Shuningdek, ba'zi o'zbekistonliklar ijro hokimiyati vakili bo'lmish Nazarbekovning bu chaqirig'ini Turkmanistonda davlat siyosati darajasiga ko'tarish siyosatan milliy kiyimda yurish yoki Tojikiston fan va ta'lim vazirligining mamlakatdagi barcha o'qituvchi, o'quvchi talabalarni milliy libosda kiyintirishga bo'lgan urinishlariga qiyoslaganlar. O'zbekistonda doppi kiyishning ma'lum vaqt ommalashib ketishi ilk bor kuzatilayotgan holat emas. Shu yilning sentyabr oyida Milliy tiklanish demokratik partiyasi doppi challenge tanlovini o'tkazgan edi. 2018-yilda o'zbekistonlik taniqli jurnalistlar doppi kiyish fleshmobini boshlab bergan, ammo hech bir holatda doppi challenge Ozodbek Nazarbekovning chaqirig'i kabi tanqidlarga tutilmagan edi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Xayr, omon bo'ling.